Salom, aziz obunachilar. Bugun sizlar Hamroh Avto TV kanalidasizlar. Bugun 18 ga 19 yil qaymoq цвет da краска si, чехол poli qilingan Labo sotiladi, ko'raverasizlar. Mashinani краска lari toza. 199 ming yurgan ekan. Mashina домкрат lari yo'q, lekin qilib beraveramiz. Mashina magnitofonlari holatlari. Mashina тумка lar qalin тумка dan qilingan. Mana, ko'raverasizlar. Mashina taylarigacha toza. Nomerlar tayyor, ko'raverasizlar. Mashina nomerlari zo'r holatda. Mashina тумка lar yangi qilingan. Shu metallari ham 2020 yil, 2020 yili. Mashina variantga ham berilaveradi. 3000, 3000, 4000 pullaring bo'lsa, 3 oygacha beraveramiz. Telefon raqamlarimiz 93 368 89 yoki 92 172 42 82. Mashina narxini 6100 deyapmiz, kami bor. Do'stlar, obuna bo'lish eslaringdan chiqmasin.